5 tashabbus olimpiadasi doirasida o'tkazilayotgan musobaqalar mahallalarda sportsevar yoshlarni o'z atrofiga jamlamoqda. Surxondaryoda mazkur yo'nalishdagi bellashuvlarning birinchi mavsumida minglab yoshlar o'z mahoratlarini namoyish ettilar va respublika miqyosidagi bahslarda sovrindorlar qatoridan joy olishdi. 5 tashabbus olimpiadasi musobaqalarining mahalla, sektor, tuman bosqichlarining birinchi mavsumida Surxondaryo viloyatidan ham 721 ta mahallalar yoshlari ishtirok etishdi. Sportning 9 ta turi bo'yicha o'tkazilgan bellashuvlarga 685 ming nafar yoshlar qamrab olindi. Respublika bosqichi bellashuvlarida 24 nafar surxondaryolik yoshlar g'oliblar safidan joy olishdi. Termiz shahrining bozor mahallasi yoshlari ham 5 tashabbus olimpiadasi birinchi mavsumining respublika bosqichida sportning street work out yo'nalishida qatnashib, ikkinchi o'rinni qo'lga kiritgan edilar. Ayni vaqti kelib ularning sharafli yutuqlari evaziga o'zlarining mahallasi hududidan workout maydonchasi qurib berildi. Endi tarixni agar eslasak, bizning davrimizda bunday narsalar bo'lmagan. Qarang, uni ko'rib havosim kelib ketyapti. Qani endi yana shunday 15-20 yil orqaga cho'zilsa bizning hayotimiz. Chunki hozir men 80 yoshga kirib qoldim. Shunday ekan, ularga qarab shunday zavqlanib, shunday xursand bo'lib, mana nevaralarimiz, o'rinbosarlarimiz haqiqatda o'zini ko'rsatishyapti. Biz xursand bo'lmay, kim xursand bo'lishgan? Bularni ko'rib, yanada yashagin keladi. Yanaga bularning muvaffaqiyatlarini ko'rib, xursand bo'lgin keladi. Maydonchaning ochilish marosimi ham tantanali ravishda tashkil etildi. Sportga aloqador tashkilotlar, keng jamoatchilik vakillari hamda sportchilar ishtirok etgan tadbirda yoshlarning yutuqlari yana bir bor e'tirof etilib, ularning galdagi ishlariga omad tilashdi. Bu mahallada biz bolalar bilan, yoshlar bilan anchadan beri futbol, yengil atletika turlari bilan shug'ullanib kelamiz. Biz sportning street workout turiga qiziqish bo'lib qoldi, paydo bo'lib qoldi. Street workout musobaqalarini prezidentimiz 5 tashabbus olimpiadalarini tashkil ettilar. Shunga biz qiziqib 5 tashabbus olimpiadasiga qatnashishga harakat qilib, uzoq-uzoq sport majmuasi bor joylarda borib street workout, turnik burus sportlarla shug'ullanib kelamiz uzoq joylarga borib. Biz shunda qattiq kirishib, bor kuchimiz bilan intilib, harakat qilib, shu street workout musobaqasiga borib, faxriy o'rinlarni egallab kelishga qaror qildik. Nasib qildiki, biz mana bordik, yaxshi mukofotlarga ega bo'ldik va street workout stadionini qo'lga kiritdik. Endi uzoq joylarga bormasdan, sherda shug'ullanib, yanada olg'a borishga harakat qilamiz. Termiz shahrida 37 ta mahalla fuqarolar yig'ini mavjud bo'lib, 43 ta workout maydonchalari qurib foydalanishga topshirilgan. Bu esa hududdagi yoshlar uchun keng imkoniyatlar yaratmoqda. Aytish kerakki, 5 tashabbus olimpiadasining 2-chi mavsumida mahalla va sektor bosqichlari bo'lib o'tdi. Ushbu bosqichlarda g'oliblikni qo'lga kiritgan yoshlar hozirda malakali murabbiylar qo'l ostida mashg'ulotlarga jiddiy kirishgan. Ularning maqsadi bitta, ya'ni respublika bosqichida sovrindorlar qatoridan joy olish. Umuman olganda, ushbu yo'nalishdagi bellashuvlar mahallalarda yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishi bilan birga ular o'rtasida sog'lom turmush tarzini mustahkamlab, yangidan yangi jismoniy mahorat egalarini aniqlamoqda.